Zerikib qolmadinglarmi, tapchanlar? 800, 1 million. Materiali qimmatroqda, ko'proq ketgan. Стойка si bor, угольник larga taxtani bemalol qo'yaverasizlar. Har tomonlama. Xohlasanglar, bunaqasiga qo'ying taxtani, xohlasanglar, bunaqasiga. Mana, угольник lari ham bor, xudo xohlasa. Demak, 1 800 000. Buni 900 qo'ydik, 850 qo'ydik, Qashqadaryoga 800 deb boya reklama qildik. Telefonni ko'tarmayapti. Rahmat shu odamga lekin. Boriga shukur. Так, darvozamiz. 290 ga anaqa temir bilan 3 bo'ladi. 3 ga 280, 3 million. Temiri qalin, мощный, og'ir darvoza. 700 mingdan 6 metrli. 2 million 12 ta. Mana bu 2 million 600 ming taxtalarni boya reklama qilganman. Listida katta katta taxtalar bor. Mana bu ikkita turgan DSP ham shunga tegishli. 2 million 600 ming. 1,5 million darvoza. Так, 2,5 metr atrofida. U mana bu ko'k kulrang darvoza turibdi mana bu taxtalar orqasida. 4 metrlik darvoza. Mana душевой ga, tualetga, nimaga ishlatsa bo'ladi mana temir. Xohlagan narsaga ishlatinglar. Vanna 800, 700, 500 уголок. 500 уголок. 250 qo'yib yubordik, 250 qo'yib yubordik. 150. Mana bu 150. 150. Yana bittasi turibdi 200. Kelishtirib beramiz. 300 ming. 250 ming. 150 ming. 200 ming. 150 mingdan, hammasi 150 mingdan. 650 ming, 600 mingdan yangi akfalarimizni beraveramiz. 600 mingdan. Дачный stol stullarimiz 800 ming, mana o'tiradiganlari. 700 ming. Narsalarimiz ko'p, kelib qolinglar, xudo xohlasa. Hammanglar kutyapmiz. Manaqa materiallardan kerak narsani yasab beramiz. Tek bog'cha pili iltimos qiluvdinglar. Qo'y xonaga, qo'y qo'ri 220 ming. Bog'cha pilini qilib yasab beramiz sizlarga, nima deydi? Качели lar. Aloqaga chiqinglar, temir kelib qoldi. 800 ming aravamiz. Мощный ballonlarni qarang, yangidan qilingan, чёткий. 800 ming. 1,5 million. Mana bu мойка miz 100 ming. YouTube kanalga Nurafshon bozor qilinglar, katta katta videolar qo'yamiz. Bu yerda 3 minutdan ko'p video qo'ya olmayapmiz. 5 lik, 6 lik listlarimiz bor. Katta katta 6 mingdan kiloga. Mana bu ariqqa tashlab yuborishga 3,5 mi 4 metr mana. Kattamiz mana 400 ming. Bunisi ham 400 ming trubamiz, xudo xohlasa. 1,5 million katta anaqa arava. Mana buni sherigi ko'chada turibdi 750 mingdan. Ikkitasini yonma-yon qo'ysangiz, tapchan qilib ishlatsa bo'ladi. Juda baquvvat yasalgan. Mana bularimiz 250 mingdan. Xo'p, narsalar ko'p. Mana bu uzum so'riga chiqib, tepasiga taxta qo'yib qo'ysangiz, xomtay-pomtaylarga o'lib qoladi, xudo xohlasa. Kelinglar, narsalarimiz ko'p.